rahmat. Salafallarni alohida qilib qo'ydi. Voy, mana alohida qilib qo'ydi. Voy, rostdan ham mahoratingizga gaplar. 10 yilda chaqqan tushatdi. Ha, endi juda perexod qildi. Qo'lingiz tuzagan, boshqa ekan deganda, men uni o'rnimdan turayotgan bo'lardim-da, shunday. 10 yil tuz beraman. Gəbul ki, tut bu oldu. Haa, tut. Vali. Tut var. Yok. Ne? Bu, basın da alınızı. Bu, bir mağara besin. Siz iki, üç tuzu. Bunların işini hal kılıp ver. Ne gülüyorsun? Yapın ya ki. Bunların işini hal kılıp ver. Şimdi? Yeni bu gülü yaptı şimdi. Bunların işini hal kıl. İki ya. Yapma otkirek. Yaz gittim hadi oturup tamam. Yaz. Yenge. Uzun bu sen hemen. Yenge. Uzun bu. Kayyar mendeki adet. Üçteki. Aha, vur oramız. Vay asam. Vay maladis, vay öyle mi? Hazır. Ben de zaps var. Ketti bana. Geçin ki var ya. Yıllardır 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 ya. Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar. Bizni YouTube ijtimoiy tarmoq orqali muntazam kuzatib borayotgan aziz do'stlar, barchalarga aloq kayfiyat tilaymiz. Albatta biz sizlar uchun ijoddamiz. Hurmatli do'stlar, albatta bizni mana shunday ijod qilishimizda sizlarni bizga berayotgan fikrlaringiz dalda bo'lyapti. Hozirda mana shu YouTube ijtimoiy tarmoq orqali Hayot hikmatlari teleloyihamizda Qimorga tikilgan qiz serialini 8-chi seriyasini olish jarayonlaridamiz. Albatta film rejissori Rafojon Isoqov hamda operatorlarimiz sizlarga mana shu filmni hayotiy tarzda, jonli tarzda yetkazib berishga harakat qilishyapti. Aktyorlarimiz ham iloji boricha mana shu ko'cha tilida, ya'ni jargonlarni ishlatgan holatda sizlarga yetkazib berishga harakat qilyapmiz. Bizni qo'llab-quvvatlashda davom eting, bizni ijtimoiy tarmog'imizga obuna bo'lib qo'ying, like bosing hamda kommentariyalarda o'zingizni fikringizni muntazam qoldirib borasizlar degan umiddamiz. Albatta, bu bizga katta motivatsiya bo'ladi. Biz sizlar uchun ijoddamiz. Salomat bo'linglar. Onda senga 3 kun emas, 1 oy mi bo'ladi? 1 oy ichida qarzlaringni bersang, deb bo'lmasa 1 oydan keyin jiyaning bilan kel. Yo'qcha emas. Ochib yuborgin. Biroq gunoh qizga Xaridorim chiqsa meni ham bir kun kimlargadir sotib yuborarsan? Murod aka. To'g'ri. Murod aka to'g'ri. Eshik yopilmadi. Sotib yuborarsan. Meni ham sotib yubormasligingga kim kafolat beradi? Murod aka. To'g'ri. Bir paytlar beyakani eng ishongan odamlardan bo'lganman. Lekin Oraga Rustam qo'shilib negadir. Assalomu alaykum, Hayot hikmatlari YouTube kanali muxlislari. Sizlar bilan g'oyibona didorlashib turganimizdan mamnunmiz. Bizlarni qo'llab-quvvatlab, like'lar bosib turganingizlarga, iliq kommentariya yozganlarga rahmat katta. Albatta, negativ kommentariyalarda ham o'zimizga yarasha xulosalarni chiqarib olyapmiz. Demak,
Bizi mahsulotlarimiz sizlarning ko'yinglardan joylayapti ekan, biz shunga xursandmiz. Endi syomka jarayoni haqida, ijodiy jamoa haqida gapirganda, ushbu filmni suratga olinishida film rejissyorining hissasi juda ham katta bo'lyapti. Film ssenariy mavzularini rejissyor bilan birgalikda mana shu xalqning orasida bo'lgan voqealar asosida tayyorlashga harakat qilyapmiz. Sizlar bizni yaxshi qo'llab-quvvatlayotganingizlarga biz ham sizlarga professional darajadagi mahsulotni yetkazib berishga harakat qilmoqdamiz. Bundan keyingi seriyalarini ham o'sha qimorga tikilgan qiz mavzusidagi kinofilmni keyingi seriyalari ham sizlarning e'tiboringizdan chetda qolmaydi. Albatta, o'ziga xos, o'ziga mos tarzda voqealar jadallashuvini kuzatishingiz mumkin. Endi biz mana shu jarayonga hozir casting e'lon qilgan edik. Bizga juda ko'plab hamyurtlarimiz telefon qilyapti. O'sha Surxondaryodan, boring Toshkentdan, Samarqanddan, qolaversa qo'shni respublikalari Tojikiston, Qirg'iziston, Qozog'iston kabi respublikalardan ham muxlislar telefon qilyapti. Shunchalik katta e'tibor berayotgani uchun hammaga katta rahmat. Biz bundan juda ham xursandmiz. Lekin bizi syomka jarayonlarimiz aksariyat paytda vodiyda, ya'ni Andijonda bo'lib o'tadi. O'sha biz mana shu jamoaga qatnashmoqchimiz, shu jamoada biz rol o'ynamoqchimiz deb kommentariya yozayotganlar, o'sha telefon qilayotganlarga uzoqdan kelish yo'l demak muammolari bo'lishi mumkin. Shuning uchun iloji boricha biz aktyorlarni, aktrisalarni vodiydan, Andijondan qidirmoqdamiz. Hozirda bizda ayollar bazasi biroz ozroq. Shunday ekan 20 yoshdan yuqori bo'lgan opa-singillarimiz, o'zingizni rol o'ynashga qobiliyatim bor. Men mana shu kinoda rol o'ynasam yaxshi bo'lardi. Men mana shu kinoda rol o'ynasam qoyillatardim deb orzu qilib yurgan opa singillarimizga kastingga chaqiramiz. Albatta keling, biz sizni mahoratingizni sinab ko'ramiz va o'zingizni xarakteringizga mos obraz berishga harakat qilamiz. Agar kastingda qatnashmoqchi bo'lsangiz, demak ekrandagi telefon raqamiga murojaat qilishingiz mumkin. Kasting har dushanba 8dan soat 12gacha bo'lib o'tadi. Aziz muxlislar, bizga podpiska qiling, like bosing va biz sizga doimo yaxshi filmlarni namoyish etamiz. Salomat bo'linglar. O'ynaysanmi? Ha, mana o'ynayapman. Yoshkanlar yo'q, degin. Ey, bora jam. Boshla. Hatto yoshkanlar ha.